statistik ma'lumotlarga ko'ra dunyoda yiliga 7 milliondan 8 milliongacha yong'inlar sodir bo'ladi. Har yili yong'inlar oqibatida 85 mingdan 90 minggacha odamlar halok bo'ladi. Jabr chekkanlar soni esa 600 mingdan 800 ming kishigacha. O'zbekistonda har yili 13 mingdan ortiq yong'in sodir etilishi qayd etilgan. Ularda 140 dan ortiq kishilar halok bo'lganligi aniqlangan. Ana shunday fojiali holatlarning oldini olish maqsadida Olmaliq kon-metallurgiya kombinatida muntazam ravishda yong'in xavfsizligiga oid seminarlar tashkil etilib, o'quv taktik mashg'ulotlari o'tkazib kelinadi. Xuddi shunday seminarlardan biri 22 sentyabr kuni ixtisoslashtirilgan ta'mir ishlari boshqarmasida bo'lib o'tdi. Unda Olmaliq kon-metallurgiya kombinati obyektlarida yong'in xavfsizligini ta'minlashni tashkil etish bo'limi boshlig'i Adham Ahrorov so'zga chiqib, kuz-qish mavsumida isitish tizimida yuzaga keladigan kamchiliklar, xonadonlarda va korxonalarda yong'in xavfsizligi qoidalariga qat'iy rioya etilishini unutmaslik zarurligini ta'kidladi. Mamlakatimizda sodir bo'lgan yong'in holatlari tahlili shuni ko'rsatadiki, aksariyat yong'inlarning asosiy sababi olov va isitish moslamalariga ehtiyotsizlik bilan munosabatda bo'lish 38%, elektr jihozlarining nosozligi 27%, pechkada isitish yoki is gazidan zaharlanish 15%, bolalar o'yin qaroqligi tufayli 11%, transport vositalari tufayli 4% va qasddan yoki texnologik jarayonlardagi nosozliklar tufayli yong'in sodir qilish 3% tashkil qilar ekan. Yig'ilishda yong'in xavfsizligini ta'minlash choralari, gaz va elektr jihozlarga ehtiyotkorona munosabatda bo'lish, ularning yaroqlilik muddatini muntazam tekshirib turish, tegishli idoralar tomonidan faqat rasman tasdiqlangan asbob va uskunalardan foydalanish to'g'risida ham atroflicha ko'rsatmalar berib o'tildi. Seminar davomida yong'in xavfsizligiga oid videorolik namoyish etildi. Yig'ilishning amaliy qismida o't o'chirish vositalari orqali yong'inni bartaraf etish ko'nikmalari ko'rsatib berildi. Shuningdek, seminar ishtirokchilari yong'in qutqaruv otryadlarining xizmat ko'rsatish texnikalari bilan tanishtirildi.